Doktor Ayiz Karni. O'kinma. Mas'ul muharrir Mubashshir Ahmad. Tarjimonlar Abdulhodiy G'iyos, Farhod Abdulhalim, Oybek Ne'matulloh, Ziyoviddin Abdulqayyum. Ushbu kitob sizga xushchaqchaq va baxtli bo'ling. Yaxshilik tomonini izlang va tinchlaning deydi. Hayotga o'z holicha boqishni, mamnun, quvnoq va shod yashashni o'rgatadi. Yo'nalishlar, odamlar, zamon va makonlar bilan muomala qilishda fitratga zid xatolarni tuzatadi. Bismillahirrohmanirrohim. Bezovtalanavermang. O'kinmang. Alloh taolo aytadi: "Ey Muhammad, ko'ksingizni ilmu hikmatga keng ochib qo'ymadikmi?" Bu oyat haq yo'lni topgan, nurga erishgan, hidoyat yo'lini tutganlarning barchasiga tegishlidir. Axir ko'ksini Alloh islom uchun keng ochib qo'ygan, o'zi esa Parvardigori tomonidan nur, hidoyat uzra turgan kishi boshqalar bilan barobar bo'lurmi? Bas, ko'ngillari Allohni eslashdan qotib qolgan kimsalar holiga voy. Ular aniq zalolatdadirlar. Zumar surasi 22-oyat. Albatta, haq qalblarni nurli, haqsizlik esa zulmatli qiladi. Bu din g'oyadir. Unga faqat to'g'ri yo'lni tanlagan kishi yeta oladi. Tashvish chekmang. Albatta, Alloh biz bilan birgadir. Allohning yordamiga, lutfu inoyatiga ishongan har bir kishi bu so'zni aytadi. Biror payg'ambar kelsa, uni sinab ko'rish uchun qilgan qurbonligini osmondan tushgan olov yeb bitirmagunicha unga ishonmasligimiz uchun Alloh biz bilan ahdlashgan degan kimsalarga ayting: "Mendan oldin ham sizlarga ajdodlaringizga payg'ambarlar, hujjatlar va sizlar aytgan narsa qurbonlik kabi mo'jizalar bilan kelgan edilar. Gaplaringiz rost bo'lsa, nima uchun ularni qatl etdingiz?" Oli Imron surasi 183-oyat. Allohning o'zi bizga yetadi va uning boshqaruvi izni himoya qiladi. Ey payg'ambar, sizga va sizga erishgan mu'minlarga Alloh kifoyadir. Anfol surasi 64-oyat. Bu yo'ldan yurgan har kimsa zafar quchadi. O'lmaydigan, hamisha barhayot zotga tavakkul qiling. Nahl surasi 127-128-oyatlar. U zotdan o'zga barcha mavjudot hayoti abadiy emas, vafot etadi. Boqiy qolmaydi. Bir kuni albatta ketuvchidir. Jismi aziz bo'lmaydi, balki tuproq ichra xor bo'luvchidir. Ey Muhammad, sabr qiling. Sabr qilishingiz esa faqat Alloh yordami bilangina mumkindir. Ularga, ya'ni mushriklarning qilmishlari sababli g'amgin bo'lmang. Ularning makr qilishlaridan siqilmang ham. Zotan Alloh taqvoli bo'lganlar va ezgu ish qiluvchilar bilan hamisha birgadir. Oli Imron surasi 139-oyat. Agar chin mu'min bo'lsangiz, o'zingiz oliy darajada bo'la turib, ba'zi mag'lubiyatlaringiz sababli sustlashmang ham, g'amgin ham bo'lmangiz. Oli Imron surasi 139-oyat. Albatta, biz payg'ambarlarimizga va iymon keltirgan zotlarga dunyo hayotida ham, guvohlar hozir bo'lib turadigan kunda, qiyomatda ham yordam berurmiz. G'ofir surasi 51-oyat. Bu ahddir. Unga xilof qilinmas va bu va'dadir. Aslo kechikmas. Hali men sizlarga aytayotgan so'zlarni eslaysizlar. Men o'z ishimni Allohga topshirurman. Zero Alloh bandalarni ko'rib turuvchidir. Bas, Alloh u iymon keltirgan kishini ularning yomon makridan saqladi. G'ofir surasi 44-45-oyatlar. Agar sizlarga Alloh madad bersa,
hech kim sizlarni yenga olmaydi. Bordi-yu, yordamsiz qoldirsa bas, sizlarga undan o'zga kim ham madad berardi? Mu'minlar tavakkulni Allohgagina qilsinlar. Oli Imron surasi 160-oyat. O'kinmang, umringiz faqat bir kundir. Bas shunday ekan, nega shu bir kunlik hayotingizni ham g'am chekib, siqilib, g'azab bilan o'tkazib yuborasiz? Hikmatlarda bunday deyiladi. Tongga yetishsangiz, tunni kutmang. Tunga yetishsangiz, kelgusi tongni kutmang. Ya'ni bugun ichida yashang. O'tmishni unuting. Kelajakka shoshilmang. O'tmishing tarixdir. Kelajak mavhum. Shu oning hayoting. Foydalan bugun. O'tmish bilan o'ralashib uni eslayverish, hozir va o'tgan musibatlarni, tugab bitgan balolarni sudrayverish ahmoqlik va jinnilikdandir. Xitoy maqolida aytiladi: "Ko'prikdan unga yetmay turib o'tmagin." Ya'ni hodisalarning g'am tashvishlarini boshdan o'tkazmay, u kunlarda yashamay turib, uning uchun g'am chekmang, tashvishlanmang va unga shoshilmang. Solih salaflardan biri aytadi: "Ey odam bolasi, sening ixtiyoringda bir kun bor. Kecha o'tdi, erta hali kelgani yo'q. Demak, faqat bugun seniki. Bugun esa Allohdan qo'rq." O'tmish, bugun va kelajak tashvishlarini yelkasiga ortmoqlab olgan odam qanday hayot kechiradi? O'tmishiga qanday qaytib uni tuzata oladi yoki kelajak kunlariga qanday o'tib uni o'rniga hozirlay oladi? Demak, o'tgan ishlarni va kelajakda sodir bo'lishi mumkin bo'lgan hodisalarni o'ylashda rohat yo'q. Aksincha, kamchiliklarni eslayverish odamga azob beradi. Bunday alamdan foyda yo'qdir. Tongga kirsang, tunni kutma. Tunga yetsang, tongni kutma hikmatining ma'nosi: xayol surib yashama. O'limga hozirlik ko'r. Amallaringni tuzat. Bugungi tashvishlaringni shu kunning o'zida qoldir. Ertangi kuningda ularni unut. Ishlaringni reja bilan bajar. Xulqingni chiroyli tutib, sog'lig'ingga e'tiborli bo'l. O'zgalar bilan muomalangni go'zal qil. O'kinmang. G'am qayg'u qazo va qadarni o'zgartira olmaydi. Qalamlar qurigan, sahifalar yopilgan, barcha ishlar mangu va barqarordir. G'am qayg'u chekishingiz bo'lishi muqarrar narsani oldinga ham ortga ham sura olmas. Unga na qo'shimcha qilar va na kamaytirar. O'kinmang. Nima? Siz vaqtning to'xtashini, quyosh tutilib, soat millari ortga qaytishini, daryo suvlari teskariga oqishini xohlayapsizmi? O'kinmang. Chunki g'am qayg'u havolarni buzadigan, suvlarni to'lqinlantirib, osmonni o'zgartiradigan, yam yashil bo'ston ichidagi zilol chashmalarni loyqa qiladigan kuchli bo'ron shamoli kabidir. O'kinmang. O'kinish xuddi tentak anhor kabidir. Bir dengizdan oqib borib, ikkinchi dengizga quyilur. Qayg'uga cho'mgan odam go'yo ipdan pishiq, puxta, go'yo libos to'qib, so'ng o'sha libosni parcha-parcha qilib, buzib, chuvatib tashlagan xotinga o'xshaydi. U teshik pufakni zo'r berib puflashga harakat qilayotgan odam kabidir. U barmoqlari bilan suvga yozayotgan kotib kabidir. O'kinmang. Zero sizga berilgan umr ne'mati sizning haqiqiy rohat va saodatingizdir. Shunday ekan, bu kunlaringizni qayg'uga, tunlaringizni g'amga ulashmang. Soatlaringizni dunyo tashvishlari uchun taqsimlab bermang. Bu soatlarni hayotingizni zoyi qilish uchun isrof qilmang. Chunki Alloh taolo isrof qiluvchilarni xush ko'rmas. G'am chekmang. Robbingiz gunohlarni kechirguvchi va tavbalarni qabul etguvchidir. Alloh taolo marhamat qiladi: "Ey Muhammad, o'z jonlariga gunoh bilan zulm qilgan bandalarimga ayting. Allohning rahmatidan umidsiz bo'lmang. Albatta, Alloh barcha gunohlarni kechiradi. Albatta, uning o'zi kechirimli va rahimlidir." Zumar surasi 53-oyat. Alloh taolo xato va gunoh qiluvchilarning qalblariga umid baxsh etgan. Ularning ruhlarini o'ziga yaqin olib,
ey bandalarim deb xitob qilgan. Oyatda xosatan gunoh qilgan bandalariga nido qilmoqda. Gunoh va xatolari ko'p bo'lishiga qaramay, uning mag'firatidan umidsizlanmaslikka chaqirgan. Shu bilan birga tavba qilganlarning hamma gunohini kechirishini aytibdi. Alloh taolo aytadi: "Ular biror fahsh ish qilib qo'ysalar yoki o'zlariga zulm qilib qo'ysalar, darhol Allohni eslab istig'for aytadilar. Vaholanki, gunohlarni faqat Allohgina kechiradi. Yana ular bila turib qilmishlarda davom etmaydigan kishilardir." Oli Imron surasi 135-oyat. Kimda kim biron yomon ish qilsa yoki o'z joniga jabr qilsa, so'ngra Allohdan kechirim so'rasa, Allohning qanchalik kechiruvchan va rahimli ekanini idrok etadi. Niso surasi 110-oyat. Agar sizlar man etilgan gunohlarning kattalardan saqlansangiz, kichik gunohlaringizni sizlardan o'chiramiz va sizlarni rohatbaxsh manzil jannatga kiritamiz. Niso surasi 31-oyat. Qaysi bir payg'ambarni yuborgan bo'lsak, Allohning izni bilan unga itoat qilinishi uchun yuborganmiz. Agar ular o'zlariga zulm qilgach, darhol sizga kelishib, Allohdan kechirim so'raganlarida va payg'ambar ham ular uchun kechirim so'raganida, Allohni kechiruvchi va rahim shafqatli ekanini bilgan bo'lur edingiz. Niso surasi 64-oyat. Men tavba qilgan hamda iymon keltirib ezgu ish qilgan, so'ngra to'g'ri yurgan kishilarni albatta kechiruvchidirman. Toqa surasi 82-oyat. Bu oyatlar mazmuni ustida tafakkur qilish insonni xursand etadi. Musa alayhissalom bir kishini bexosdan o'ldirib qo'yganlarda dedilar: "Bas, meni kechir." Alloh uni kechirdi. Qasas surasi 16-oyat. Davud alayhissalom tavba qilganlaridan so'ng Alloh taolo aytdi: "Bas, biz uni o'sha xatosini kechirdik. Albatta, uning uchun bizning huzurimizda qurbat, yaqinlik va go'zal oqibat, jannat bordir." Sod surasi 25-oyat. Alloh qanchalar rahimli va buyuk zotdir. Hatto u Alloh uchta deguvchilarga ham o'z rahmat va mag'firatini dariq tutmadi. Ularga aytdi: "Alloh uchtaning, Alloh, Maryam va Isoning yoki ota, o'g'il va muqaddas ruhning biridir" deganlar ham kofir bo'ldilar. Yagona ilohdan boshqa iloh yo'qdir. Agar aytayotgan gaplardan qaytmasalar, ular orasidan kofir bo'lganlariga oxiratda alamli azob yetishi muqarrardir. Maida surasi 73-74-oyatlar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam dedilar: "Alloh taolo aytadi: Ey odam bolasi, qachon mendan umidvor bo'lib duo qilar ekansan, hech taraddudsiz barcha gunohlaringni kechiraman. Ey odam bolasi, agar gunohlaring osmon bulutlari qadar yetib, so'ngra mendan mag'firat so'rasang, hech bir parvosiz mag'firat qilaman. Ey odam bolasi, agar butun zaminni xatolarga ko'mib tashlab, so'ngra mening huzurimda menga shirk keltirmay yuzma-yuz bo'lsang, hech bir parvosiz o'sha zamin uzra gunohlaringni kechiraman." Imom Buxoriy sahihlarida bunday rivoyat qilingan. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam: "Albatta, Alloh taolo kunduzi gunoh qilganlar tavba qilishlari uchun tun paytida, tunda gunoh qilganlar tavba qilishlari uchun kunduz paytida qo'lini cho'zar. To quyosh mag'ribdan chiqqunga qadar shu hol davom etadi" dedilar. Hadisi qudsiyda: "Ey bandalarim, sizlar kechayu kunduz gunoh qilasizlar. Men esa barcha gunohlarni kechiraman. Bas, mendan kechirim so'raganlarni kechiraman" deyilgan. Sahih hadisda aytiladi: "Jonim qo'lida bo'lgan zotga qasam, agar sizlar gunoh qilmasangiz, Alloh taolo sizlarni ketkazib, boshqa gunoh qiladigan qavmni keltiradi.
ular gunoh qilib Allohdan kechirim so'rashadi. U zot ularni kechiradi. Sahih hadislarda bunday gaplar bor. Jonim qo'lida bo'lgan zotga qasam, agar sizlar gunoh qilmaganlaringda, sizlarning ustingizda gunohdan ham qattiqroq narsa, o'zidan faxrlanish balosidan qo'rqqan bo'lar edim. Barchangiz xato qiluvchisiz. Xatokorlarning eng yaxshilari tavba qiluvchilaridir. Bandasi tavba qilganida Alloh taolo xursand bo'lishining misoli bir kishi oziq-ovqat u ichimligi ortilgan tuyasini sahroda yo'qotib, ortidan istab topa olmay umidsiz uxlab qoldi. Uyqudan uyg'onib qarasa, tuyasi oldida turgan ekan. Uni ko'rgan haligi odam qattiq xursand bo'lgandan, "Ey Alloh, sen bandamsan, men parvardigoringman" deb xato aytib yubordi. Alloh taolo bandasi tavba qilganida undan ham ko'proq xursand bo'ladi. Bir banda bir gunoh ishni sodir qiladi va aytadi: "Ey Alloh, gunohimni kechir, zero gunohlarni sendan o'zgasi bo'lmas." So'ngra ikkinchi bor gunoh qilib der: "Ey Alloh, gunohimni kechir, zero gunohlarni sendan o'zgasi kechirmas." So'ngra uchinchi bor gunoh qilib aytadi: "Ey Alloh, gunohimni kechir, zero yolg'iz o'zing gunohlarni kechiruvchidursan." Shunda Alloh azza va jalla aytadi: "Bandam gunohlar bilan jazolaydigan, shu bilan birga gunohlarni kechiruvchi Parvardigori borligini bildi. Bandam istaganini qilsin." Bir banda bir gunoh ishni sodir qiladi va aytadi: "Ey Alloh, gunohimni kechir, zero gunohlarni sendan o'zgasi kechmas." So'ngra ikkinchi bor gunoh qilib der: "Ey Alloh, gunohimni kechir, zero gunohlarni sendan o'zgasi kechirmas." So'ngra uchinchi bor gunoh qilib aytadi: "Ey Alloh, gunohimni kechir, zero yolg'iz o'zing gunohlarni kechirursan." Shunda Alloh azza va jalla aytadi: "Bandam gunohlar bilan jazolaydigan, shu bilan birga gunohlarni kechiruvchi Parvardigori borligini bildi. Bandam istaganini qilsin." Inson Allohga tavba qilib kechirim so'rasa, gunohiga nadomat cheksa, albatta kechiradi. O'kinmang. Qazo va qadarda bitilgani bo'ladi. Har bir narsa qazo va qadar bilandir. Bu e'tiqod hidoyat elchisi bo'lmuş Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga ergashgan har bir musulmonning e'tiqodidir. Borliqdagi hamma narsa faqat Allohning ilmi, izni va taqdiri bilangina bo'ladi. Xoh yerga va xoh o'zlaringizga biror musibat yetsa, biz uni paydo qilishimizdan ilgari kitobda Lavhul Mahfuzda bitilgan bo'lur. Albatta, bu Allohga osondir. Hadid surasi 22. oyat. Albatta, biz har bir narsani o'lchov bilan yaratdik. Qamar surasi 49. oyat. Sizlarni bir oz xavf-xatar, ochlik azobi bilan, molu jon va mevalar hosilini kamaytirish yo'li bilan sinaymiz. Shunday holatlarda sabr qiluvchilarga xushxabar bering, ey Muhammad. Ularga musibat yetganida, albatta biz Alloh uchunmiz va albatta uning huzuriga qaytamiz, deydilar. Baqara surasi 155-156 oyatlar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam dedilar: "Mo'minning ishi ajoyibdir. Hamma amalida unga yaxshilik bor. Unga biror xursandlik yetsa, shukr qiladi. O'ziga yaxshi bo'ladi. Agar unga biror musibat yetsa, sabr qiladi. Bu ham unga yaxshilik bo'ladi. Bunday imkoniyat mo'mindan boshqa hech kimda yo'q. So'rasang, Allohdan so'ra. U zotdan yordam tila va bil. Agar butun ummat jamlanib senga foyda bermoqchi bo'lsa ham, Alloh yozganidan ortig'ini bera olmaydi. Agar butun ummat senga zarar yetkazmoqchi bo'lsalar ham, Alloh yozganidan ortiq hech zarar yetkaza olmaydi. Qalamlar ko'tarildi, sahifalar quridi. Senga yetadigan narsa xato ketmas.
xato ketdimi? Demak, senga emas. Ey Abu Hurayra, qalam sen yo'liqadigan narsalarni yozib qurib ham bo'ldi. Sizga foydali bo'lgan narsalarga intiling. Allohdan yordam so'rang, ojiz qolmang. Unday qilganimda bunday bo'lar edi demang. Balki Allohning taqdiri, u zot o'zi xohlagan ishni qiladi deng. Alloh bandaga taqdir qilgan narsa banda uchun yaxshilikdir. Donishmandlarning biridan gunohning bandaga foydasi bormi deb so'raldi. Shunda u zot foydasi bor. Ya'ni o'sha gunohi uchun nadomat chekib, tavba qilish, mag'firat so'rash va hokisor bo'lish insonga foydadir deb javob berdi. Malomat qilsang ham menga farqi yo'q. Qilmasang ham endi menga baribir. Bu sening hayoting, u sening umring. U hech ham o'zgarmas. Daqiq bir taqdir.